Inson miyasi 5 ta narsani yoqtiradi. Birinchisi, yetarli va sifatli uyquni yaxshi ko'radi. Uyqu vaqtida miya tozalanadi va o'ziga energiya to'playdi. Ikkinchisi, ovqat ratsionida omega 3, B guruh vitaminlar va magniy bo'lishini yoqtiradi. Bularni doimiy iste'mol qilish miyani yosh saqlaydi. Uchinchisi, miya tartibni yaxshi ko'radi. Bir vaqtda uxlash, bir vaqtda uyg'onish va bir vaqtda ovqatlanish miyani hech qachon qiynamaydi. To'rtinchisi, miya doimo yangi ma'lumotlarni o'rganishni va aktiv ishlashni yoqtiradi. Yangi ma'lumotlar ustida ishlash xotira kamayishini oldini oladi. Beshinchisi, miya yaxshi ko'radigan eng muhim narsa bu suv va kisloroddir. Agar siz har kun yetarli miqdorda suv ichib va toza havoda sayr qiladigan bo'lsangiz, miyangizni hech qachon qaritmaysiz. Bu miyada qon aylanishini yaxshilaydi va stressni kamaytiradi. Bu tavsiyalarni yo'qotib qo'ymasligi uchun videoni saqlab qo'ying.